Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Dinora Rahimova. Davlatimiz rahbari fuqarolarning ijtimoiy himoyasi masalasiga ham katta e'tibor qaratgan. Buning kichik namunasi Beruniylik 4 nafar ota-onasidan erta ayrilgan yoshlarga zamonaviy uy-joylar topshirilgani misolida ko'rishimiz mumkin. İnsan umri davomida turli qiyinchiliklarga duch keladi, hayot sinovlarini boshdan kechiradi. Ba'zida ota-ona bilan, ba'zida esa hatto yonida tirgak bo'lguvchi ota-ona yo'q bo'ladi. Ota-onasidan ayrilgan ko'ngli yarim bolalarni davlat o'z qaramog'iga olar ekan, ularni ijtimoiy himoyasiga qaratilgan har bir amaliy ishlarning bajarilishi bir yoshning jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishiga, kamolga yetishiga zamin yaratadi. Bugun Beruniy tumanida 4 nafar chin yetim voyaga yetgan yoshlarga davlat rahbarining g'amxo'rligi asnosida barcha qulayliklarga ega uy joylar topshirildi. Inson qadri ulug'langan yurtda chinakam baxtni his qilayotgan yoshlarning baxt manzillaridagi shukuhi o'zgacha. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi vakillari, Yoshlar ishlari agentligi, Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasi hamda Beruniy tuman hokimligi bugun tantanali ravishda yangi uy joylarni kalitini o'z egalariga topshirdi. Sovg'alar muborak bo'lsin, uylar muborak bo'lsin. Mamatov Davlatyor. Yoshlar agentligi tomonidan sovg'alar bilan taqdirlanadi. Xonadon muborak bo'lsin. Qarsaklar bilan qo'llab turamiz. Qarsaklar bilan muborak bo'lsin yangi xonadonlar. 4 nafar baxtiyor yoshlar. Endi ularning to'qimachi mahallasi Kat ko'chasida o'z uylari bor. Faizli xonadon egalari esa talaba, o'z hunariga ega yoshlardan iborat. Jasmina Zaripayeva 7 yoshida ota-onasidan ayrilgan, buvisining tarbiyasida o'rta ta'limni tugatgan. Davlat rahbarining otalarcha g'amxo'rligi sabab uy joyli bo'lgan Jasmina Qoraqalpog'istonlik yoshlarga berilgan imtiyoz sabab Toshkent tibbiyot akademiyasiga o'qishga ham qabul qilingan. Prezidentimizga rahmat. Ota-onasi yo'q deb chetda qoldirmadi. Bu jonimga rahmat tarbiyalagan. Men ham kelajakda oliy kasbning egasi bo'lib, shifokor bo'lib, Toshkent tibbiyot akademiyasida medisinalikda o'qib, xalqimga, vatanimga, yurtimga xizmat qilaman. Prezidentimiz Qoraqalpog'istonga berilgan kvotalik orqali yordamidan o'qishga qabul qilindim. Prezidentimizga rahmat. Kelajakda men ham oliy o'quv yurtlarida o'qib, yurtimga xizmat qilaman. Kelajakda shifokor bo'lishni hamda odamlar dardiga darmon bo'lishni maqsad qilgan Jasmina va yana 3 nafar yoshlarning quvonchi cheksiz. Mana bugun davlatimiz tomonidan hamma sharoitlarga ega bir xonali uy bilan ta'minlandim. Ota-onam yoshligimda vafot etishgan. Amakimni qo'lda tarbiya olganman. Mana bugun davlatimiz shunchalik e'tiborga olib, yordam qo'lini cho'zib, hamma sharoitlarga ega bir xonali uy bilan ta'minlashdi. Buning uchun avvalo shu prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Qolaversa tumanimiz hokimiyatiga ham yordamchilarga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hozirgi kunda men Toshkent davlat transport universitetida 2-chi kurs talabasiman. Xudo xohlasa o'qishni yaxshi tugatib, o'z kasbimni mutaxassisi bo'lib yetishib, yurtimga, vatanimga, xalqimga foydasi yetadigan inson bo'lib yetishishimga ishonch bildiraman. Yoshlarning yuqori cho'qqilarga intilayotgani, yurtkorga madad bo'lishdik o'z maqsadi borligi barchani xursand qiladi. Bugun berilayotgan savob va yordam albatta ertaga o'z nishonasini ko'rsatadi. Respublikamizda Atlas va Adras targ'ibotini kuchaytirish, xalqimizning ming asrlik o'tmishi, urf-odat va an'analari deydi estetik qarashini targ'ib etish maqsadida Xon Atlas 2023 milliy festivali o'tkazildi. Yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi ushbu festival To'rtko'l tumanida ham o'zgacha shukuhda tashkil qilindi. Mazkur festivalda barcha ishtirokchi xotin-qizlar ixtiyoriy atlas, adras kabi milliy liboslarda ishtirok etishdi. Xon atlas eng yorqin ranglar tabiat jilosi, gullar tasvirini o'zida mujassam etgan o'zbek milliy matosi. Mazkur matoni qadimda faqat xonlar kiygani uchun ham xon atlas nomi bilan atalgan. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab
Xan Atlas, yani milli özlerimizin atlasımız bo'lgan, adresimiz bo'lgan milli liboslarımızın ko'rgazmalari, umuman start alındı. Mana qanday chiroyli bo'lib turibdi ayollarimiz. Bir-birisinden chiroyli. Bu milli kiyimimizni yo'qotmagan holda mana yoshi katta ona xonlarimiz mana shuni targ'ibot qilsa, şu ayollar bilan, fallar bilan birgalikda targ'ibot qilib, şu yoshlarimizga şu milliyligimizni ko'rsatib bersak, bu keyingi avlodlarimizga bir chiroyli qilib yetkazib bergan bo'lamiz. O'zbek milliy matolari jazbadorligi bilan chet elliklarni ham doimiy qiziqishiga sazovor bo'lgan. O'zbek milliy liboslariga mehr uyg'otish va ommalashtirish, zamonaviy kiyinishda o'zbekona sharm-hayo me'yorlarini targ'ib qilish, o'zbekona kiyinish madaniyatini yuksaltirish maqsadida tashkil qilingan festivalda tumandagi deyarli barcha korxona tashkilotlar, ta'lim-tarbiya muassasalaridan xotin-qizlar ishtirok etishdi. Mana 27 yildirki yurtimizda 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni sifatida nishonlanib kelinmoqda. Sana munosabati bilan Beruniy tumanida bayram dasturlari va xayriya tadbirlari tashkil qilinmoqda. Tumandagi 6-son bolalar musiqa va san'at maktabidagi tadbir misolida so'zimizni davom qildiramiz. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bayrami munosabati bilan kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan, yordamga muhtoj oilalarning farzandlari uchun o'quv qurollari xarid qilish xarajatlarini qisman qoplash maqsadida O'zbekiston ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi Beruniy tuman bo'linmasi kengashi tomonidan 45 nafar bolalarga 10 xildagi o'quv qurollari sovg'a qilindi. Ushbu tadbirda Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi mudiri Azat Xudoybergenov va kasaba uyushmasi Beruniy tuman bo'linmasi kengashi raisi Baxtiyor Matyakubov yig'ilish ishtirokchilarini bayram bilan kutladi hamda sovg'alarni topshirdi. 6-son bolalar musiqa va san'at maktabida hurmat ehtiromga sazovor bo'lgan kasb egalarining bayrami munosabati bilan Barkamol avlod bolalar maktabi faxriylari, xodimlari hamda o'quvchilari ishtirokida ustozga ehtirom bilan maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi sho'ba rahbari Ulbosin Yusupova va boshqalar so'zga chiqib, yig'ilish ishtirokchilarini tabrikladilar hamda soha faxriylariga kasaba uyushmasi tomonidan tashkil etilgan esdalik sovg'alarini topshirdilar. Kuni kecha Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 50-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Batafsil hamkasbim lavhasida. Tadbirda so'zga chiqqan tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Beruniy tuman kengashi apparati rahbari, xalq deputatlari Beruniy tuman kengashi deputati Rahima Yo'ldoshova ustozlar va murabbiylarni kasb bayrami bilan tabriklab, bugungi shiddatli zamon oldilariga qanday murakkab vazifalarni qo'yayotgani, uni hal etish va ezgu maqsadlarga yetish, dunyo miqyosida raqobatbardosh bo'lish uchun xalqimizni, avvalambor yoshlarni ilm-fan, ma'rifat va ma'naviyat taraqqiyot yutuqlari bilan qurollantirish kerakligi, ta'lim sohasining eng muhim vazifasi, faol fuqarolik pozitsiyasiga ega bo'lgan, vatan va xalq manfaatlarini qat'iy himoya qila oladigan, zamonaviy, keng fikrlaydigan yoshlar avlodini shakllantirishdan iboratligini ta'kidlab, bugun biz intilayotgan 3-chi renessansning 4 tayanch ustuni deb e'tirof etilayotgan ustoz va murabbiylarni mashaqqatli va sharafli mehnatlarida muvaffaqiyatlar tiladi. So'ngra partiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi apparat rahbari tomonidan ustoz va murabbiylar bayrami munosabati bilan yoshlarga ta'lim-tarbiya berishdagi faolligi uchun maktab direktori Gulnora Muxtarovaga berilgan tashakkurnoma va esdalik sovg'alarini topshirdi. Shundan keyin partiyaning maqsad va vazifalari bilan batafsil tanishtirib o'tdi va partiya safiga yangidan a'zolarni qabul qildi. Tadbirda so'zga chiqqan maktab direktori e'tibor uchun O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi va tuman kengashi rahbarlariga o'z minnatdorchiligini bildirib, hamkasblarini kasb bayramlari bilan tabriklab, ezgu tilaklarini tiladi. Navbatdagi lavhamiz Xorazm viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i raisligida bo'lib o'tgan yig'ilishda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarining taalluqli xodimlari videokonferens aloqa orqali qatnashdi. Dastlab viloyat hududida qayd etilgan har bir jinoyat va uning kelib chiqishiga sabab bo'lgan omillar atroflicha tahlil etildi. Shundan keyin viloyat hududida hafta davomida amalga oshirilgan profilaktik tadbirlarning sifat va samaradorligi yuzasidan hisobot berildi. Shu o'rinda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i viloyat hududida voyaga yetmagan bolalarning xavfsizligini ta'minlashga
qaratilgan xavfsiz bolalik konsepsiyasi qabul qilinganligi. Ushbu konsepsiya asosida joylarda amalga oshirilayotgan va kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlarni ta'kidlab o'tdi. Qator vazifalar ko'rib chiqilgan yig'ilish yakunida o'zlariga yuklatilgan vazifalarni lozim darajada bajarmagan xodimlarni intizomiy javobgarlik masalasi ko'rib chiqildi. Shu bilan birgalikda o'z xizmat vazifalarini bajarishga sidqidildan yondashib, faoliyatida yuqori natijalarga erishgan hamda hamkasblari va keng jamoatchilik o'rtasida ijobiy tavsiflangan bir guruh xodimlar rag'batlantirildi. Ichankala davlat muzey qo'riqxonasi hududida patrullik yo'nalishida va xizmat faoliyatini olib borayotgan paytimda sumka unutib qoldirilganligi aniqlanib, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmamizga va Ichankala hududidagi joylashgan kuzatuv kameralar orqali kimga tegishli ekanligini aniqlab turib, o'sha sumkani tezda topib, egasiga qaytarish choralarini qildik. Rahbariyat tomonidan bu qilgan xizmatlarimiz yuksak baholanib, taqdirlandim. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.